O'zgarishlar yaxshi tomonga. Chet davlatlarda nimalar bo'lsa, hamma yo'q bizda bor deymiz, shukur qilamiz. Yaxshi to'kin sochin, yemoq ichmoqlar ham. Bundan faxrlanamiz, rahbarlarimizdan ham shunaqa sharoit qilib berganiga. Katta o'zgarish bo'lyapti bu yerda. Oldin qishloqlarda loy tom yoki bo'lmasa shipi tunukanli uylarda yashaganmiz. Loy suvak. Mana bu yerga kelsangiz hamma sharoit bor. Issiq suv, sovuq suv. Men Andijonga kelin bo'lib tushganman, lekin Andijonni juda ham sevaman. Qir adirlar mana shunaqangi bo'ston go'zal bo'lib ketadi deb kim o'ylabdi? Hammasi inson uchun, xalq uchun bo'lyapti. Davlat rahbari kelgan joy gullaydi, fayz baraka keladi. Xalq xursand bo'ladi. Andijonda kindik qonim to'kilgan. Andijon viloyatining Xonobod shahridanman va bundan juda ham faxrlanaman. Toshkentda hozir o'qish faoliyatimni davom ettirayotganligim sababli vaqti topib Andijonga kelamanda va borgan sari ko'zim quvnayapti, chunki o'zgarishlarni ko'ryapman. Juda ham obod bo'lyapti Andijon. Bundan xursandman. Menimcha bundan barcha yoshlarimiz xursand. Bog'i shamol bo'ylarini kezib yurdim, bobolarim pak ruhini sezib turdim, tuprog'ini kaftga olib ko'zga surdim, shoh pahlavon Bobur yurtim Andijonim.